Assalomu alaykum. Abturiyent bilan suhbat loyihasining navbatdagi soni va bu galgi mehmonimiz Ali Mardon. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Men ham xursandman. Nimaga kayfiyat yo'q? Yo, o'zi meni kayfiyatim shunaqa har doim edi. Shunaqa yurishim, shunaqa aytsam bo'ladi. Juda zo'r. Xo'p, Ali Mardon, o'zingizni qisqacha tanishtirsangiz. Xo'p, nimalar qilyapsiz bugungi kunda? Hozir kunda men Target International School o'quvchisiman. Ya'ni abituriyent desam ham bo'ladi. Va men bu yerda ingliz tili va matematika fanlaridan chuqurroq shug'ullanyapman. Shuni Amerikaga universitetga grant asosida kirish maqsadida va qo'shimcha mashg'ulotlar sifatida IT va biznes treninglarga qatnashib turaman. Aha, tushunarli. Xo'p, ayni damda nimalar qilyapsiz? Mana demoqchi bo'lganim, qadamlar qanday bo'lyapti? Til o'rganish va undan tashqari Bundan tashqari hozirgi universitetimga bo'lgan maqsadlar bo'yicha hozirda birinchi o'rinda tilni mukammal o'rganishda va IELTS'dan yuqori ball olish. Aha, undan tashqari? Undan tashqari keyingi etap SAT'ga tayyorlanib, SAT'dan balandroq ball olib, shu Amerikani misol uchun Harvard yoki Stanford universitetlaridan grant asosida kirish. Tushunarli. Maqsadni katta qo'yganingiz yaxshi. SAT dedingiz. Hozir biz bilamiz, Amerika universitetlari SAT'ni talab qiladi. Lekin SAT talab qilmaydigan universitetlar ham bor va ularga ham SAT'siz ham kirsa bo'ladi. Bunga qanday qaraysiz? To'g'ri kirsa bo'ladi, bo'lsa kerak yo, lekin hali to'g'risi qiziq ko'rmaganman, chunki men qiziqqan universitetlar asosan SAT bilan kiradi. Shunday bo'lsa uchun o'zimni mukammal biladigan fanlarim ham o'zimni maqsadimdagi universitetlarga mos va SAT'ni balandroq ball olishimga ham yordam beradi bu fan. Ali Mardon, bilasizmi, bu suhbatni ko'rgan har bir yosh, odatda bizning auditoriya yoshlar bo'ladi yoki ularning ota-onalari nimadir olish kerak, ya'ni meni tengdoshim yoki meni farzandimni tengdoshi shunchalik mana shu yoshda shunaqa harakat qilayotgan ekan degan taassurotni olish kerak. Buni juda xohlaymiz va siz o'zingiz ham ushbu suhbatni ko'rib bo'lgach, bir kun maqsadlaringizga yetganda ham men o'shanda shunaqa degan edim deb buni eslashingizni xohlaymiz. Buni har bir ko'rsatuvda aytaman va hozir siz menga shunaqangi fikrlar aytingchi, men rostdan ham bu bola o'z maqsadi tomon rostakam harakat qilayotgan deb o'ylay. Nafaqat men hamma tomosha qilayotgan. Ya'ni mana hozir maqsadim Harvard universiteti deb aytib o'tdim. Ya'ni bu universitetga kirishimning asosiy maqsadim nima? O'zimizni davlatimiz, ya'ni O'zbekistonda hali dunyoga hali juda ham katta tarqalgan biznesmenlar chiqmagan. Shuna gapni aytolamanki, unaqa katta biznesmen chiqmagan. Va meni maqsadim shundan iboratki, Harvard universitetida olib, ya'ni o'sha yerda o'qib, bilim olib, O'zbekistonga kelib, katta biznes boshlab, dunyoga va jahon miqyosida chiqishni xohlayman. O'sha maqsadida men Harvard universitetini tanlagan. Chunki Harvard universiteti adashmasam dunyo reytingi bo'yicha 2-chi yoki 3-chi o'rinda turadi. Biznes sohasi bo'yicha. Biznes sohasi bo'yicha menimcha 1-chi o'rinda tursa kerak. Shu maqsadga binoan men Harvard universitetini tanlaganman. Tushunarli. Xo'p. Harvardni nima uchun tanlaganingizni aytib o'tdingiz. Endi siz aytishingiz kerak bo'lgan narsa, buning uchun targetda qanaqa aloqasi bor? Ya'ni siz hozir targetda o'qiyapsiz. Aynan Harvardga kirish uchun targetda nimaga tanlagansiz? Yoki bo'lmasam Harvardga kirish orzusi targetga kelgandan so'ng paydo bo'lgan. Men boshida kelganimda targetga men O'zbekistonning lokalni universitetlaridan voz kechgan holatda kelganman. Ya'ni Westminster yoki Singapurski o'shanaqa universitetlar bilan o'shanaqa universitetlarda o'qish maqsadida kelganman. Keyinchalik har xil biznes treninglar, har xil g'oyalar almashuvi bilan, ya'ni targetning ichidagi atmosfera yordamida meni yanada maqsadlarim o'zgarib ketdi. Hali umid qilamanki, bundanda ajoyib maqsadlarga erishaman, lekin bu meni hozirgi asosiy maqsadim hisoblanadi. Ya'ni yana bitta turtki targetda SAT kurslari. Ya'ni SAT o'qituvchimizni qilgan yutuqlaridan men yanada o'zimga motivatsiya olganman. Ya'ni o'zimga ishonch paydo bo'lgan Harvardga kirishimga. Tushunarli. Xo'p, nima yoqadi sizga? Umuman, deylik fanlardan farqi yo'q.
Fanlardan asosan ingliz tili. Yo, bu tabii, undan tashqari. Ya'ni tilni sevmasdan turib o'rganish bu juda ham qiyin. Umuman undan tashqari deylik, menga geografiya yoqadi. Shu ma'noda aytibman. Kompyuter yoqadi. Kompyuter yoqadi, chunki asosan men texnikasiz hayotim tasavvur qila olmayman. O'shaning uchun kompyuter, telefon, agar oldimda yangicha texnikalar yoki bo'lmasam yangicha bir gadjetlar, uje zamon o'zgaryapti. Va o'shanga qarab intilib, o'shani o'rganishga harakat qilaman. O'ylaymanki, tarix, geografiya, kimyo, fizika ularni o'rganish kerak, lekin o'zini bir umumiy sohasi bo'yicha. To'g'ri, endi har bir o'z erkak kishida kerak, misol uchun fizika uyda misol uchun rezetka buzilib qolsa, siz to'g'rashingiz kerak, erkak kishisiz. Bu narsa uchun bir ma'lum bir miqdorda siz u fanlarga nisbatan tushunchangiz bo'lishi kerak. Lekin chuqur o'rganish kerak deb o'ylamayman. Albatta, chuqur o'rganish uchun aynan o'sha soha mutaxassisi bo'lishingiz kerak. Fundamental bilimlar esa hamma uchun muhim. Bu tabiiy. Shunday bo'ladi. Eng katta maqsadingiz nima? Har bir insonni o'zini eng katta oliy maqsadi Allohni rozi qilish birinchi o'rinda. Va mening har maqsadim shundan iborat va ikkinchi maqsadim shu jamiyatni jamiyatga kerakli bo'ladigan inson bo'lib yetishish. Eng katta maqsadim. Xoh biznesmen bo'lay, xoh boshqa kasb egalik, lekin jamiyatda eng kerakli odamlardan biri bo'lishni istayman. Jamiyatga hissa qo'shish qanaqa yo'llarini bilasiz aynan? Aynan men tanlagan yo'ldan tashqari juda ko'p bo'lishi mumkin. Misol uchun davlat ishida o'tirib ham qilsa bo'ladi. Misol uchun hozirgi kunda GM'ni oladigan bo'lsak, GM'ni yo'qotish ham bir davlat jamiyatiga katta hissa qo'shish hisoblanadi. Men o'ylaymanki shunday. Shtobi hamma GM sotib olmaydi-da, sal tashqaridan kelgan turistlar ko'radi. Sal TikTokda videolar ko'rganman, shtobi turistlar ham kelib GM deb izvatsa qilgan videolarni ham ko'rganman. O'sha demoqchimanki, davlat tepasida o'tirgan odamlar ham bu narsani qissa bo'ladi demoqchiman. Ya'ni bu narsa bilan jamiyatga katta hissa qo'sha oladi deb o'ylayman. Nima deb o'ylaysiz? Nimaga ular buni qilishmaydi? Agar bu ish jamiyatga rostdan ham katta hissa qo'shsa, nimaga ular buni qilishmayapti? Men o'ylaymanki, bu monopoliya. Bu hamma biladi buni. Ya'ni nimaga ular monopoliya ekanligini ham bilib turib qilishmayapti shuni? Ya'ni antimonopoliya qo'mitasi bor bizda. Ular ham katta oylikka ishlab shu bola chaqasini boqadi. Undan tashqari antikorrupsiyalar bor. Hammasi bor, lekin nimaga qilishmayapti shuni? Chunki yaqinlarim, akalarim, sochim tog'amning o'g'illari GM'ga mashina zakaz qilganda bir ma'lum bir muddat kechiktirishi yoki bo'lmasam qandaydir ko'p qulayliklari yo'q bo'lganligi misol uchun nima desa bo'ladi, chet eldagi misol uchun BMW bilan GM'ni hozirgi pulini taqqoslaganda ikkalasi bir xil, lekin O'zbekistonda BMW'ning pulida GM mashinasini sotib olishyapti aholi. Bitta misolga o'shani olsak bo'ladi. Agarda rassom oshxonani ochib qo'yishgan edi, balkim o'sha chet eldagi, Amerikadagi, Germaniyadagi boshqa brend asosidagi mashinalar kelib yoki bo'lmasam elektrokarlar kelib hozirda xalqqa ham yordam bo'lardi yoki bo'lmasam sal arzonroqqa ketib yo arzonroqqa sotilib kim xohlaganda mayli GM'ni olaversin, просто arzonroq tushadida xalqqa. Chunki hozir O'zbekiston xalqida hammada ham uncha kissasi ko'taravermaydi. Xohlagan olsin, xohlagan chet eldan olib kelsin demoqchisiz. Proste rasm mashinani ochib qo'yishi. Bu to'g'ri variant. Buni bilishadi ular, lekin qilishmaydi. Aytganingizdek bu monopoliya. Va keling boshqa mavzuga o'tamiz. Chunki bu mavzuni gapirganingiz sari baribir yechim bo'lmagan, bo'lmaydi ham deb o'ylayman men. Endi yana o'qishga qaytsak. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu muammolarga yechim siz bo'lishingiz ham mumkinmi? Deylik, shu O'zbekistonning avtosanoat tizimida eng birinchi shaxs bo'lgan holatda.
inshaalloh bo'lishi mumkin. Albatta men o'zimga ishonaman. Agarda hozirdan men o'zimni fundamentimni hammasini 100% bilan to'liqlab yakunlab keta olsam, yakunlab keta olaman ham va o'zimga o'zimday g'ayrat bilan men hammasini zo'r qilib borsam, bu narsani qilishga qodirman deb o'ylayman. Hozirda necha yoshsiz? Hozirda 15 yoshman. 15 yoshda GM'ni aynan monopolist kompaniya ekanligini bilganingizni o'zi bu birinchi yutuq. Chunki hozir siz tengilarini juda ko'pchiligi yurtimizda GM nimaligini ham bilishmaydi kerak bo'lsa. Bu bilan tabriklayman va yaxshi o'qishingizni so'rayman. Va o'sha maqsadlaringiz, ya'ni Harvard universitetida o'qish va qaytib aynan mana shunaqa monopol tizimlarga barham berish, undan tashqari o'z biznesingizni ochib, xalqqa foydali xizmat ko'rsatish bularni barchasiga yetishingiz kerak. Xo'p, 15 yoshliklarga qanaqa bir gaplar ayta olasiz? Ya'ni o'rindan turib harakat qilish uchun. Hozirda misol uchun men o'zimni 2 yosh, 3 yosh kattalar bilan o'qiyman-da, misol uchun. Darsim ham shu o'zimni 2 yosh, 3 yosh katta o'quvchilar bilan bo'ladi. Demoqchimanki, ya'ni o'zim tengi bolalarga uje uyg'oninglar. Chunki hozir u yoshdagi odamlar, ya'ni bolalar asoslanadi. Nimaga senday paytimda men kelib o'qmaganman? Kitob aytmoqchimanki, maslahatim ham shunday. Hozirdan kelib o'qishni boshlanglar. Kitobi kattaroq maqsad qo'yib, o'shanga erishishga harakat qilinglar. Suhbat uchun rahmat. Salomat bo'ling. Maqsadingizga erishing.